Hormaylar, assalomu alaykum. Hurmatli obunachi kuzatuvchilarimiz. Buradan o haylularni tuxumlari. Mana sarg'aralash ham qo'yibdi-da. Kuniga 2 ta, yo'da 3 ta, bitta ham qo'yadi mana shunaqa. Bu tuxumlar hozircha xolodilnikdan joy olyapti iste'molga. Chunki dekabr oxiri, yanvar boshlari o'rtasida yig'ib inkubatorga qo'yishni boshlaymiz, xudo xohlasa. Hozircha iste'mol. Mana o'sha qora noyob fenikslar hovliga chiqishyapti. Birinchi marta. Kecha bir udirdan bu yoqqa ko'chirdim. Ularni qafasini, katigini atrofini issiq qilib o'rab, tegi hali aplikasiya keldilar bilan. Bu hayli qiziq. Sekin chiqishini mo'ljal qilishyapti. Hali to'xi yetmayapti, sekin mana chiqishadi. Shunisi bor, o'rganib qolishsa, dom bergani kirganimda chiqib ketishga harakat qilishadi-da bular. Hamma parrandalar shunaqa. Qashti 2 oylik bo'lib qoldi bular. Beshta jo'jamizdan naqd 3 tasi xo'roz bo'lyapti, xudo xohlasa. 2 ta makiyon. Mana tegini ham apilga qilib sepib qo'ydi. Siqqina yurishadi. Chunki bu ini nima? O'rab tashladim-da, salafan orqasini ham aniq qilib o'rab qo'ydim. Siqqina bu jo'jalar hali 12 oy bo'lmadi. Siqqina o'tirsin deb avaylab ehtiyot qilib katta qolamiz-da bilan. Mana qiziquvchan jersilar mana. Bular qiziqib kelishyapti. Nimadir qafasga sepildi-ku deb. Mana hozir haydab chiqishmasa bo'ldi bularni. Bular bizani yetilayotgan yaqin mana shu oy oxirida yoki dekabrga tuxumga kiradigan jersi makiyonlari. Juda kech lekin tuxumga kirishyapti. Mana o'sha qashti 2 oy bo'ldi u qayluli tuxumda. Qaylularimiz bilan tengda bular. O'sha 6 oy. Qancha bo'ladi? 20-aprelda, mayda ochib chiqqan o'sha jersi ham qaylulada. Shunga qaylula baribir zo'r ekan. Ham chidamli, sovuqqa, kasalga ham chidamli. Ham nima desa bo'ladi? Tuxumga erta pishar zotlanar ekan qaylula. Jersilarimiz mana bular ham katta bo'lsa endi juda chiroyli bo'ladi. Tuxumlari kattaroq bo'ladi endi. Bular ham tuxum qo'yadi, normalniy. Kista shu tuxum qo'yadi bular ham jersilar ham go'sht ham tuxum yo'nalishi. Fenikslarimizni yo'lini to'sib oldi bular. Fenikslar ko'chaga chiqmoqchi. Umrida birinchi marta ular ko'chaga chiqmoqchi mana. Shu noyob qora fenikslar jo'jalarimiz. Bular ham hayron. Jersilarni qafasi bo'lganda jonxonamiz o'zgarib qolibdi deyapti. Hammasi qiziqib kelyapti mana. Yo'da uxaylular.
Jersey marka. Bular chiqish harakatida. Bir o'rgan olishsa bo'ldi, keyin bularni iniga ham kirgizish, haydash qiyin bo'lib qoladi. Bu qora Phoenixlar uchadi, bilasizlar. Bemalol 15-20 metr pastlab ucha oladi. Bemalol tomga ham uchishi mumkin, lekin kaptarlarga o'xshab uchib ketmaydi. Yerlab uchadi. Vertolyotlarga o'xshaydi kichkinaligida bular. Eski videolarim bor, ko'rgan bo'lsangiz, boshqa Phoenixlarni uchib kelishini, daraxtlarning ustidan uchib o'tdi-da. Esingizda bo'lsa bir kalta videolarim bor, ko'rgansizlar. Uchar Phoenix deb. Mana bu palonchilar yoniga kelsam, yaqinlashsam yugurib kelishadi. Ko'chaga chiqlaring desam chiqishmaydi. Mayli, chiqmalaring, hali yo'qsizlar. Ko'cha ko'rishga ancha kattalar cho'qib qo'ymasin sizlarni. Mana bizani o'sha qora noyob Phoenixlarimiz ko'z tegmasin. Chiqishmasin. Joylarni mana siqqina qilib, apilkalarni to'shab, bularga joy qilib berdi. Bismillah deb mana qish endi shu yerda o'tkazasanlar. Shu yerda katta bo'lasizlar. Salkam 50 kunlik qora Phoenix jo'jalari. Bular tikka tursa chiroyli turadi, deformalari chiroyli turadi. Dumi tikka, qanotlarini pastga tushirib yuborib, ana bentam qilgan o'xshab, bentam zotlariga o'xshab chiroyli turishadi bular. Katta bo'lsa xo'rozlar juda ham chiroyli bo'ladi, ko'rgansizlar. Sinema katta qoladi. Xoroschalar mana. Ko'chaga chiqaversam, chiqmayapsizlar. Chiqarsam keyin sizlarni quvib yurishim kerak, haydashga. Kira qoladi. Mana qolganlari, kattalari, Jersey va Buxaylular. Mana qilib aylanib. Jersey xo'roz chap qo'lda. Mana Buxaylu xo'roz. Bunaqa gaplar. Sana parrandalarni ko'p ko'rishyapti. Buxaylularimiz hammasi tuxumda. Buxayluni Xudo xolasa dekabr oxirlariga o'zim uydagi buxaylularni inkubatorda ochtirib jo'jalarni chiqaramiz. Xudo xolasa fevralga jo'jalarni tayyor qilamiz. Xudo xolasa 30-40 tadan qilib maydalab buxaylu bilasizlar, qora go'sht, ko'k tuxum, parhez go'sht, shifobaxsh tuxum. Internetda o'qisanglar, qanaqa foydali tomonini bilib olsanglar bo'ladi. Chet davlatlarda bilasizlar, ayam simani deyishadi. Ayam simani endi ko'pchilik adashtiradi. Mana ham o'xshashi bor, lekin ayam simani juda qimmat. Parranda juda qimmat turar ekan. U yoqda 4-5 ming dollarmi, 6 ming dollarmi shu ekan. Bizda unaqa emas. So'mda gaplashamiz, xudo xolasa.
bo'lishdi. Xudo xolisa bilan versiyalarimiz tuxumga kirib olsa, versiya jo'ja yu uqayli jo'jalar xudo xolisa bo'ladi. Uqayli ana yetaklar yuribdi. Hammasi. Xorrosda. Sog' bo'lasizlar. Omon bo'linglar.